Yo'q, bu bolaga sakrashimdan maqsad bu bolaga to'p birni berish edi. Bu bola 0 ta kill bilan to'p bir olib, missiya bajarayotgan. Men bilib qoldim. Keyin mashina sakradi. Emotsiyalar qildi. "Брат, to'p birni bering, 0 ta kill bilan to'p bir olayotgandim, missiya bajarayotgandim", dedi. "Ha, bo'pti", dedim-da. Shartta yugurib borib o'zim o'zim bombalab yubordim. Qolgan video shunday qilib emotsiyani qilib oxiri yugurib bombani oldimda shartta otib yubordim. Mana.